İnternetga chiqishimizdan maqsad bu bolalardan ehson so'rashmasidir. Ha, to'g'ri. Bor ekan sharmanda qilmasdan yaxshiroqdan, baquvvatroqdan olib nesin dedi. Uy olindi. Arizonadagi akamizdan Alloh rozi bo'lsin 4000 dollar. Shunday ichi ikki bo'lib tashlaganlar. Men ogohlantiryapman Sheral aka, montajni to'chsa aybsizda. Yani kolda gelince, jüde ona kanama masum. Çünkü kolda gelince, kim tarafına diyeceğim. İnşallah çok teşekkür ederim. Daim mesut. Daim işe mesut bana. Hazır geçeyim. Buna dişli bilmiyoruz. Rahmet Allah razı olsun anlasta. Hem başımızda yordan bergen yüz taşlarımızdan, ek ülkelerimizden, hem Müslüman halkımızdan. Ben şimdi saksırım. Yaratgan ekan bu bandalardan Alloh rozi bo'lsin barchasidan. Shular qatorida eng avvalo mana shu yaratgan ekanga sizda insonni bizga yo'naltirib berganiga Allohga behad shukr qilamiz. Rahmat kattakon. Rahmat sizlarga ham kattakon. Mana shu uylar bahonasi yaxshilik kunlarga, xursandchiliklarga, to'ylarga nasib qilsin. Sizlar ana birgalikda kam tarona bo'lsa ham ana gaz ulandı, Xudo xolasa o'sha gaz xodimlarini alohida azizlar duo qilasizlar, siz ham duo qilasiz. Lay gazni boshlig'ini o'zi juda ham ajoyib inson Ahrorjon aka, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Xodimlarni biriktirishdi, chiroyli bo'ldi, Xudo xolasa. Elektr tarmog'idan kelishdi-da, yangi uchuvchi qo'yishdi, o'zlari shunday hadiyaga qo'yib berishdi. Mana bular ham juda ham chiroyli holat, biz uchun qadrli deb bilamiz. Mana endi qo'ldan kelgancha endi shu bayog'i qolgani endi sizlarga. Shuncha bolalar, bola degan yaxshilik, bola degan yuksalish mashhurlar, shunchalik bolalar. Alloh ming marta rozi bo'lsin barcha bizga. Mana shunday yordam bergan musulmon xalqimizdan. Softi odamlarimizdan, softi insonlarimizdan mana Alloh rozi bo'lsin. Mana shu avvalo mana shu uyga butun imkoniyatidan, oila a'zolaridan oshini bergan mana shu chet davlatda yurgan akamizni eshitdim mana Alloh rozi bo'lsin u kishilardan ham. Ha, bu Arizona shtatidagi bitta akamiz borlar, juda ham ko'p gaplashamiz. U kishi juda ham bir beg'ubor, farzandlari ham beg'ubor. O'sha kishilar jufta halollariga ham mingdan ming rahmat. Shunday holatda o'zlaridan ortiq musofirda turib mana shu kishini alohida duo qilasiz. Undan tashqari minglagan obunachilarimiz ortimizda turibdi. Mana shu joylarda hammalarni hissalari bor, o'sha ta'mirdan tortib boshqagacha. Mana ustamiz ham juda chiroyli qilib, butun bir mahoratini ahli ayoli bilan birga, hatto to'shaklarni ham chiroyli qilib taklashib, bu ustamizni ham ahli ayollarni ham alohida bir duo qilasiz. Juda ham chiroyli bo'pti hamma ayollar. Rahmat. Yanada tush ko'ryapmiz mana, yana tush ko'ryapmiz. Yo'q, uyg'oqsiz, uyg'oqsiz. Yanada tushlar boshlandi. Alloh buyuk. Shu oxiriga kelganda hamma yerda gapiradi-yu. Hamma yerda gapirib-gapirib kelib videoni oxiriga yetganda nimaga gapirmay qolar ekan, nimaga qotib qolar ekan deb o'zimni o'zim hayron bo'lardim. Hozir mana o'zim hattoki endi o'zimni o'zim bilganim uchun ko'p gapiraman, bilaman. Lekin hozirgi vaqtga so'zim ojiz. Hech narsaga gap topolmayapman hozir. Nima deyishni ham bilmayapman. O'zimni holatimni qanday tutishni ham bilmayapman. Allohman, hayronman. Shukrlarga yetganimga ishonib ishonmay mana shu kunlarga yetib keldik. Allohga behisob shukr. Shuncha odamlarni yordamidan yetib keldik. Ming rahmat barchasiga. Mana nima deyishga ham to'g'risi narsa qildim. Ojiz rosa. Shukr deymiz nimam dedik. Allohga behisob shukr. Alloh barchalardan rozi bo'lsin. Ming rahmat. Bu ishga sababchi bo'lganlarga ham, mana shunday ahvolga qayerlarda qolib ketgan insonlarni mana shunday oyoqqa turg'izayotgan insonlarga ham barchasiga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Domlaga ham kattakon rahmat. Mana Sohibjon qorakamiz ham shuncha xizmatlarda bo'ldi. Mana shuncha joydan bizni olib keldi. Hayotda yerda qolib ketgan odamlarni topib
Ana bizni topib borib shunchalik martabaga ko'tarib olib qo'ydi. Alloh o'shidan rozi bo'lsin. Ming rahmat mana shu jamoalardan barcha mana shu Nosirjon Sheralakadan hamma-hammasidan Alloh rozi bo'lsin. Mana shuncha xizmatda yugurib, yelib yurib charchamasin. Alloh umrlarini, rizqlarini barakasini bersin. Endi har bandani mana shunday uzoq-uzoqqa sochib tasharkan rizqini biz ham bunaqa bunday bir holatlarga tushib ketamiz deb hech bir odam inson zoti niyat qilmasa kerak. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli Qirovuz kanali obunachilari, aziz aka-ukalar, opa-singillar, ayni damda biz Andijon viloyati Xonobod shahridamiz. Zavdonbeklarning xonadonlarida mana opamiz, Dilar opamiz, ustozimiz Sohibjon Qori Ahmedov. Hamda mana Javlonbek. Aziz opa, yaxshimisiz? Sheral aka hamda kombina Nosirjon Usmonov admin. Tanishganimizdan hammamiz chetda. Assalomu alaykum, Qirovuz obunachilari. Jonilar sog'mi? Negativchilar o'rgilib ketdi. Men sizlar bilanman. Bundan keyin fikrlar o'zgarsa, o'zgarmasa mayli. Assalomu alaykum, bo'lmasgina ashaddi obunachilari. Mana bugun mehmonimiz shuncha uzoq yurtdan, uzoq joydan kelibdi. Bozor bosib kelgandan keyin ziyoratingiz qabul bo'lsin deydi. Qaytib borsiz, to'g'rimi? Uzoq yo'ldan kelibdi mehmon, musofir. Domla, qorakamiz, mana ukalarimiz. Menga o'sha shovollab qopti mana onisi, mana sinimiz Nargizaxon, mana xo'jayinlari, qayerda opamiz, pasta. Endi ko'rinmay qo'yaversam opamiz. Xush kelibsizlar. Rahmat opa. Xush vaqtingizlar, jonim. Bizni videoyimizni ko'rgandan keyin ikki tomonda gumon bo'lib qolmasin debsiz-da. Avvalambor, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ikkita kanalni birdaniga to'g'ridan-to'g'ri kuzatgan azizlarimiz. Endi shunday hozir kayfiyatimiz yaxshi bo'lish uchun xafa bo'lmaysizlar. O'zi bizda doim haligi uyda janjal bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, ishimizda muammo bo'lsa ham, tashimiz yig'lasa ham ichimiz kulib turaveradi. O'shanday Alloh rozi bo'lsa hammalaringdan. Ko'rishganimizdan xursandmiz. To'g'rilab qo'ying, chiroylab. Alloh rozi bo'lsin. Mana o'sha opamiz, Dildoraxon opamiz, Mido opa va operatorlari birgalikda mana Javlonbeklarning xonadonida aziz mehmonlari bo'lib to'riga o'tkazib qo'ydi. Endi loyiq bo'lmasak ham to'rda o'tiribmiz. Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana asosiy mavzuimizga kelib o'tamiz. Ana kecha opamiz shu Javlonbeklarning oilasini chiqarishganida, adashmasam 2-3 xonadondan chiqdi shekilli opa. Ana shundan chiqishganda mana opamdan ko'rishdik. Birinchi martaba Umid opamizdan ko'rishdik. Mana Javlonbek tanish, Nargiz opa ham tanish. Xullas, muhtaram aziz obunachilar, har ikki tomonni ko'rib turgan Bomba Us kanalini ham, Iqrovus kanalini ham ko'rib turgan xolis bo'lgan obunachilar, Alloh yuhibbul muhsinin, Alloh ihson qiluvchi bandalarni yaxshi ko'radi. Alloh xolis bandalarni yaxshi ko'radi, shuning uchun xolislik shariat mezoni, tarozi hisoblanadi. Albatta, inson o'z nomidan nisyanun, ya'ni ma'nosi unutuvchi, tezda unutuvchi, ne'matlarni ham tezda unutib qo'yamiz, musibat tushganda ham unutib qo'yamiz va hokazo. O'zi odam alayhissalom payg'ambar bo'lishlariga qaramasdan ana jannatdan badarg'a bo'lishining sababini ham yaxshi bilamiz. Alloh qama degan ishni qilganlar, bu ummat qiyomat kunigacha keladigan ummatlarga saboq bo'lishligi uchun mana Alloh azza va jalla bizga shayton alayhi la'nani vasvasasiga kirmaslik, xolis bo'lishlik va Allohning amrida qat'iy turishlikni Alloh buyurgan. Mana shu buyruqqa muvofiqan mana ancha muammolar kecha men kechasi bilan kommentariylarda bitta o'qiganman. Xolis fikr bilan Nosirjonlar to'xtamay yozgan va hokazo va hokazo. Endi mayli, nima bo'lgan bo'lsa ham bo'ldi. Xullasiki Allohning amri, Allohning iznisiz وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَ دَيْدِ اللّٰهُ تَعَلَى Daraqtan bitta yaprog'i uzilib tushmaydi. Kuz bo'lsa ham, qish bo'lsa ham turaveradi. Qachon Alloh amr beradi, daraxt yaprog'i yerga tushadi. Demak, bizni taqdirotimizda shunaqa holat bo'lishi kerak. Buni tagida ham bir biz bilmagan hikmatlar juda ko'p. Mana eng asosiy bizni kelishimizdan maqsad, mana opani o'zlari ham yaxshi bilishsa kerak. Biz hozir bu joyga imom xatib sifatida keldik. İmom xatib sifatida. Agar o'zimizda shunaqa muammo bo'lganda qanday izohlagan bo'lardik. Demak, o'zimni ham ayblayman. Hammani mana shu joyda ayblarini to'laligicha muhokama qilib, keyin mana shu mavzuni yopamiz. 2 dekabrda kanalimiz ochilgan va hamda sekin-sekin asta-astalik bilan yanvarda 1000 taga chiqqan, shu fevral oyida mana shu joyga kelganmiz.
Yani men undan Toshkentga yangi kelgan paytimda opa to'xtamay Nosirjonga yozganda shu murojaatni uzoq bo'lishligiga qaramasdan taxminan 181 km uydan. Ana shuncha joyga kelganimizda sharoitini ko'rganmiz haqiqatan. Boshida aytilgan men birinchi bergan savolim mana Nosirjon tasdiqlasa kerak. Oka, sizlarda hiç kim nima qilmaganmi desa, yo'q deyishgan, faqat bitta blogger Dengiz TV bizni olib chiqqan. Farg'ona shahriga. Farg'ona shahriga tashab biz ungacha uyda harakatini qilishni boshlaganmiz. Yangi kanal unda opa 2000 ta obunachi, bir fikr qiling-da, 2000 taga yaqin obunachi edi unda. Ana shu holatda demak biz asosiy vazifani mana shu bitta vatan bo'lish kerak. Bu joylarda biz eplamaymiz. To'g'risi vaqt qatnash masalasi juda og'ir. Xullas biz birinchi o'rinda vatan qilishimiz kerak bo'lgan. Uy olindi. Arizonadagi akamizdan Alloh rozi bo'lsin 4000 dollar. Shundaycha ikki bo'lib tashaganlar. Ikki bo'lib birdaniga chiqarish kerak bo'lgan. Ikkalasini ham sizning nomingizga jo'natdim. Nazimjonda. Nazimjon olgan. Xullas opam unda Rossiyada edi, berilgan. Ularigacha bo'lgan. Ular tushganda mana nima biladi? Sberbank kartaga uskart ham qo'yilgan. Uskart qo'yilgan, uskart ipeta obunachimiz bo'lgan. Uskart asosiy Rossiyadan tushgan. Rossiyadan tushgan asosiy. 49600'den hazır biz sizden yaklaştık ödümede yani başkurca suhbetleştik iken şimdi Karaka en asasiyisi önündesini yapıyor hazır bunlar ya uy kılın geldi uy kılın da dolara geçer bak şimdi bana nazik cahaya geldik bu ismi şunu derken yüdeyi gelse şimdi isimlerle etmeyemiz uzlar bilişerdi maslahat bugün bak çıkan derken maslahat da şuna kadar bugün ki namı uydu siz uchun, Nargiz opa uchun arzon berganman. Ehson qilganlar ham siz uchun qilgan, Javlonbek uchun qilgan yo'q degan gaplar bo'lgan, xullas. To'g'rimi? Ana shunaqa gaplar bo'lgan. Shuning uchun sizni nomingizga o'tkazamiz degan. Opa, xullas. Ana shu o'tkazamiz. Ba'di pasportni fuqaroligi Qirg'iziston fuqaro. Mana xudo xolasi endi harakat bo'lyapti. Xolasa o'sha oladigan holat. Xullas o'tkazilmagan. Mana o'tkazilmagan nima uchun unday bunday degan savollarga-da, savollarga. Uni ichida endi ta'miri bor, boshqa o'zlari ham bilishlari, oshxonaning jihozi va hokazo. Xullas bu joyda Jirobanbekni o'zi ham tasdiqlasa kerak. Mana meni oldimda qancha ko'p yurgansiz. To'g'rimi? Ramazonda ham yordam so'raganlaringiz bor, bag'lar xabar yo'q, o'zim nimasini ham bilaman. Uni endi aytib un yozilmagan ham, chizilmagan ham, to'g'rimi? Yo'q, bor narsa endi. Masjid xodimlari tomonidan, homiylar tomonidan ham bo'lgan, endi bor narsa u. Endi bu yerda bitta nozik tomon, Jonlanbek uka, qiyomatlik birodarimiz degan gapni siz ishonib qaldingiz dedingiz-da. Mana shu joyda siz ayting, men agar xiyonat qilgan bo'lsam, yo mana meni shaxsiy hayotimni ham bilasiz, yurish turishimni ham, qayerda yurib, qayerda turganimda ulardan ko'ra siz ko'proq bilishingiz kerak. Chunki 4-5 ta obyektlardan xabaringiz bor. Hali Aqachopon bag'ida masjid ishlari bor, bag'ida nima deydi, topshiriqlar bor, va hokazo bag'ida janjallar bor. Buni hammasidan o'zingizda xabaringiz bor. To'g'rimi? To'g'ri. Eng nozik tomoni ukam, mayli, hammasi o'tdi, shuni bir og'iz. Mana ketsin. Bu ham aytmaganda, shu pulini bergan ketgansizlar-a, mana ketganlaringiz qancha bo'ldi? 2 oydan oshdi. 2 oydan oshibdi mana. 2 oydan oshgan bo'lsa, nima uchun uka mana ketib, har doim duo olib ketardingiz, qaraqa shunaqa. Mendan so'rardingiz bir narsani bo'lsa. Keyin Sheraliga nima qilinardi? Chunki pul bilasiz, menda turmaydi, vaqtda turadi. U masalalar men aytardim. Keyin oxirida aytganingiz, Nargiz xonim mazasi bo'lmayapti deganingiz, hammasi to'g'rimi? Bo'lmayapti, davolatishimiz kerak. Ungacha o'g'lingiz nimalar bo'lgan? Xullas, o'sha Gilavura cho'g'i, men o'sha yerda qaytgandir ketyapti turdim-da, o'shanda. Yani xullas o'zim kelolmaganman, Faqat joylashgan markaziy shifoxonaga borgan. Telefon orqali bo'lgan, bitta nima? Klavrachga chiqib boshqa qilib, keyin o'sha yerda video qilinglar deganman sizlarga. Endi iloji yo'q, video qilmasak bo'lmaydi, shunaqa ahvol, pul ketadi, mablag' ketadi degan obunachilar to'g'ri tushuntiriladi. Ular ko'nmagan xullas. Doktorlar kim men Klavrachga aytganman. Siz menga aytgansiz. Klavrachga aytganimda Klavrachga hamma narsasini bepul qilib beraman degan. To'g'rimi? Mana shu narsalar bo'lganmi? Bo'lgan. Keyin bundan keyin bularni endi ketib qolishligi, mana haligacha 2 oygacha arazda sizdan har doim so'radi. Nimaga kelmayapti? Mana proyektlar to'layapti. Nimaga pulni biz beganalarga beramiz degan savol berarmidim, yo'q. O'zingiz yoningizga ham telefon qilganmi? O'sha aytayapti. O'zingiz yoningizga. Keyin oxiri ishonmadim, o'zim ham qildim. Men har gal pul so'rayapman, to'g'ri. So'radim, lekin har gal men dashno eshitdim-da. Nima deb dashno bermaysiz? Mana Sheralaka aytayaptiki,
Olsa, o inson o'zi harakat qilish kerak. Aka, men harakat qila olmaganimdan, men emas, bu sizlarga murojaat qilgan, murojaatda asl sababchisi bu bo'lgan. Ha, to'g'ri. Lekin men sizlarda shu kungacha ko'nglilarni xira qiladigan gap aytib, yoki bo'lmasa yuzingizga sapchi gapirgan bo'lsam, betimga aytavering. Yo, to'g'ri gap. Buraqa ish. To'xtab turing, hozir qattiq gapirgan, so'raganda har bir aytayaptilarki, shuncha ketyapsan, hozir nimada turibsan, meni oldimda turibsan, Bag'dodda turibsan, hozir menda 10 million qarzsan. U Galatasaray ham bor menda. To'g'risini ayting, ha. To'g'risini aytaveraman. 10 million qarz bo'lyapsan, shu Anjonga borsang, menda 15 million so'm qarz bo'libman. Nima evaziga men bor ketdim qarz bo'lib. Yo, tushunmayman. 10 million qarz bo'lsa, ketasan 15 million bo'lsa, Anjonga ketsang 15 million qarz. To'g'ri eshitdim. Sportga o'xshalyapti menda. Ha, sport bo'lib qoladi, qorishlar sport bo'lib qoladi. Yo, to'xtang, mana jonami hozirdan narsa oydinlik kiritib ketsak, mana siz ishladingiz 8 jannatda, to'g'rimi? Men ko'proq ilon chiqqan uyda ko'proq nima qildingiz? Bedarakda ham ishladingiz, to'g'rimi? Aylanib, qaytga ishonchli joylar bo'lsa, sizga albatta boshqa proyektlarda ham ishladingiz. Hammasini haqini oldingiz-a, lekin men bergizgan mana agar yetalmagan bo'lsa, o'shanda holat bo'ladigan bo'lsa, aytib keting shuni. Masalan, jinni xiyonat bo'ldi. Haq olishdan xiyonat bo'ldi degan, meni haqqimni yeb qo'ydi degandan xiyonat bo'ldi. Bo'ldi deb aytganim yo'q. Men nima sababdan chiqdim? Men sizda ham, bu yerda ham, bu yerda ham hech kimda yomonlikning ahvolim yo'q. To'g'risi ochiqni aytaveraman. Siz 15 million, 10 million, 15 million o'shani aytdingiz. Bu bolani bizga chaqirishiga sabab ham qor ekan. Birodan ehson so'rash emas maqsadi. Maqsadi shu 15 millionmi, 12 million qarz bo'lib qolganman. O'shani nimaga men qarab to'layman deb chaqirganingiz. 15 million qaytarib olsam qor ekan. Men sizga juda ko'p marta yuzlashib turib, o'zim ham gaplashmoqchi bo'ldim. Nimaga yuzlashmadingiz? Mana Sherali akaga Qoraka bu Galatasaray jo'natdi Sheralakiga, Galatasaray jo'natdi, men kelib eshitdim. Keyin men Nosirjonni ham Galatasarayni eshitib, juda qattiq xafa bo'ldim. Nima dedi Nosirjon? Nosirjon Galatasarayda aytayaptiki, shunday bida-bida qilib hammaga har xil gap-so'z tarqatib yursangiz, bu ayol kishi aka. Ayol kishi. Bu mayli har qancha nima deydi. Meni qo'limda telefonim zavodda ekan, men sizlarga qo'ng'iroqlarga sababli javob bera olmadim. Nima sababdan telefoningiz zaloda turdi? Men bunga kelganimdan keyin dori olganman. Kelganimdan keyin ham bu Sheralakiga kelayotganimda ham, bu yerga kelayotganimda ham telefon kimda turardi o'zi? Telefon kimda turardi? Telefon menda turardi. Sizda turgan bo'lsa, men haligi bir telefon qilganimda qolinmadi. Keyin undan keyin hali Telegramdan telefon qilganda qizillash masalalari so'zlaydi. Yo'q. Aha, tushundim. Men olmayapti deganiga qildimda men. Ko'proq xato qoldi, yozibdi, Galatasaray tushundim. Bo'ldi, tushundim. Endi oydinlashdi bu masala. Demak, siz ona aytib berganingizda 10 million shetda hozir qarz bo'ldi, 15 million Anjonga borsa, 15 million. Buni Galatasaray ham eshitdim. Xo'p, men tushuntirib aytib beraman. To'shakka o'tib, men dedi, qiz ko'payib ketadi, uka o'tib 10 million deng. Misol dedi, men hamma narsani dedi, bu yerda turgan uchun yozib boraman dedi. Haq. Nohaq demayman. Birinchi aytilgan gap. Ikkinchi aytilgan gapi, men senga sen tomondan qo'yilgan kartaga dedi, qancha ham mablag' tushgan dedi, rubl tushgan dedi. Men aniq esimda qolmadi u narsa. Chunki har kuni miyamda har xil xayol bo'ladi. Xo'p, xo'p. To'g'ri. Xullas, o'sha bo'yicha qatib qolgan dedi, lekin biz sizlarga imkon qadar berdik dedi. Men senga berayotgan pullarni ayrimini dedi Soqchon Qorakaga aytganman dedi, sizga aytganman dedi, ba'zi birlarini aytmaganman, men ham qo'rqaman, javobgarligim bor, men yozib qo'yapman mana qarz qilib dedi. Xo'p dedim. Shundan men hisoblaganim, senga o'tkazgan mablag'lar dedi, hozirgi kunda dedi 10 million so'm bo'layotgan bo'lsa dedi, senga javob berib aytaman, shu nimaga Anjonga ketsang hozir 15 million bo'ladi dedi. Men nimaga Anjonga kelganimda 15 million bo'layotgan sababi yana men aytib ketay, sizga gapingizni eshitdim. Men ham aytib olay. Men misol uchun aytyaptiki, oyoq tirab turib olgan velosiped olib berasan, telefon olib berasan deyapti. Men yosh bola emasmanda, unaqa qadab oyoq tirab turib, mendan velosiped so'raganda men uyimda ham velosiped bor. Borib yo'l kiram bo'lsa ham olib kelib nima qilaveraman dedi. Alloh rozi bo'lsin shunga ravo ko'rganingizga. Meni xizmatimda piyoda borib kelgan kunlarimni hisobini olib, agar menga shu narsalarda qay yo'l bilan qaysi pullarga kelgan men bilmayman. Alloh rozi bo'lsin, men ham tan olaman, ko'rlikdan qo'rqaman. Lekin
O ham men aytayapman, arzonroq velosipedda ishlayapman, Sheral aka, o'zingiz ham do'konning ichida. Yo'q, uni tanolmayman. Tanolmaysiz. Sabab arzonroq velosipedda ishlayapman. Bor ekan, sharmanda qilmasdan, yaxshiroqidan, baquvvatroqidan olib nesin dedim. Men unga ham xursand bo'ldim. Nimagaki, meni aka ukam, ota-onam kelib, menga shu yaxshiliklarni qilgan yo'q. Qilgani yo'q. Lekin shunga ravo ko'rib, siz qilyapsiz, men unga ham xursand bo'ldim. Lekin vaholanki o'zi o'ylab ko'rsa ham bo'ladi. Misol uchun 4 million 10 ming so'mni men aka to'la olmayman dedim. Lekin mana ba'zi bir obyektlarga biz to'yga chiqib ketayotgan vaziyatlarimiz bo'ladi. To'yga chiqib ketayotgan paytimiz imkonimiz bo'lmaydi dedi. Siz shunday video qilib tashlaganingizga biz sizga mana shu oddiy telefon emas, mana shu telefonni ravo ko'rdik dedi. Men unga ham xursand bo'ldim, mayli dedim. Chunki deganda mana shuncha odamlar menga ehson qildi. Men ehsonni o'rtasidan chiqib, 50 dan chiqib, yo'q, menga kerak emas deya olmayman u. Taklif qildi, men rozi bo'ldim. To'g'risida taklif qildi, men rozi bo'ldim. Bitta narsa, shu 12 million rostdan shu bola qarzmi? 10 million 15 million bo'lib qolgan, to'xtab turing. Hozir shuni men isbotlab beraman. Yo'q, isbotlashdir ham yo'q. Yo'q, oldin bilib olaylik. Nimalardan mujbar bo'lib qolgan. To'ladim shuni o'zi. Opa, to'xtab turing. Shunga yakun qilib beraman. Yakun qilib beramiz. Muammoyimiz. 10 million men bitta hayron qolgan narsa, men mana nimalarda qancha gapiraman, sudxo'rlik masalasi. To'g'ri. Hozir men o'ylanib turgan narsa 10 millionidan 15 million bo'lib qoladi, anjonga borsang degan narsa. Ayol hozir o'zi bir izoh berib ketsin endi. Keyin u masalani hal qilamiz masalan. Buni ko'rayapti turgan obunachilarimiz ham to'g'ri tushunsin, nima u nima yashayapti? O'zini nimasi bo'lgan? Sheral aka ishani qayerdan nima bo'lganini aytib beraman. Ha, o'sha tezroq nima qilay, hozir xizmat to'layapti. Bo'ldi. Boshlangan bilib qo'ygan kartasiga 46,649 rubl pul tushgan kartalariga. Bizni qilgan sarf xarajatimiz 23 million 598 ming pul bo'lgan. Endi yozib yuraman rasxodni, qayerdan kelyapti. Endi bular qarzi ketmasidan oldin 10 milliondan oshiq qarz bo'lgan, 4 million 10 ming so'm krediti bo'lgan. Bu baqa kiyvoradigan onalarni qarzni hisoblaymiz, 23 million. Yo'q, qoplab ketgan. Rasxodini aytyapman. Yo'q, bo'pti, bu qarz emasda. Ha, yo'q. Tushgan pulimdan nima qilaman? Ha, tafovuti yo'q. Boshqa mana bedarakni ham yedingu qanchalar? Tushgan pul tafovuti. Endi emasda bu, hozir bitta narsani oydinlashtirib ketdim, mana Jo'lanbek o'zi ham bilan. Bedarakda ham 700 dollar tushdi. Qancha yedik, to'g'rimi? To'g'ri. Boshqa nimadan ham? Yo'q, tushgan pul tafovuti. Tafovutini aytib berasiz. Qancha tushgani, qancha rasul bo'lganligi. Endi Jo'lanbek aytdi, anjonga ketaman dedi. Men uy bor, uy berilgan. Agar anjonga ketsangiz dedim, bitta yursa proyektda ishlaydi. Bunga bergan velosipeddan boshqa narsa bu. Endi to'g'risini aytish kerak, shuqacha aytmaymiz. O'sha yetim bolalarga qo'yib turgan puldan berilgan. Ha, tushgan boshqa yo'q edi. Boshqa iloji yo'q. Jannatdan tushayotgan degan. Endi buni ham bir hisob kitobini qilganmiz. Bu ishlab ishlagan haqidan mayli prezident nima deb ishlab, rachit bo'lmaydigan bo'lgan. Endi bu. Chunki buni bular kattasi pul yo'q, bularning haqqi tushgan. Keyin ketsangiz dedim, men to'g'ri aytdim, ketsangiz dedim, bu pul bizni bo'yinga qolib ketyaptimi? O'sha 4 millionga qo'shilsa 10 million oshiq qarzi bor. 15 million bo'lamiz o'sha qarz. Bu 4 million ham buni haqqini men to'layapman. Keyin bu ketgandan keyin men borib magazinga masalan bitta qarzga qo'l qo'yilgan, qolgan uchtasiga o'zim qo'l qo'yadim. Yopdim buni pulini. Sababi nech pul yopdingiz? 4 million 10 ming so'm to'liq holati yopilgan. Qaysi qaysindan dedim? Telefonni qancha? Telefonimdan velosipedimni. 2012'dan 4 million 10 ming so'm pul bo'lgan, o'zi biladi. Birinchi oyga 1 million 10 ming so'm yopganmiz. Birgalikda borib ishlagan oyligini ustidan, o'sha ilon chiqqan uyda ishlagan oyligingizda yopilgan 1 million 10 ming so'm. Qolgan 3 millioni yopilyapti. Keyin bar o'sha Bodot transferdan kelyapti turganda aptekada qarzim bor dedi. Aptekaga berib qo'yishim kerak dedi. Yo'l kira bering deyishdi. Yo'l kira berdim, qarzlarni berdim. Keyin baqa anjon kelganda 3 million 300 ming so'm qora akamdan so'rab tashaganman. Undan keyin yana pul so'ragan baqa tashlab bering degan katta degan. Yana tashlab bergan, unisini qora akamga aytmaganman. O'ziga ham aytganman, to'g'rimi? Unisini qora akamdan so'ramayapman. Bu aslida yetimlarda haqqi. Shundan tashlab beryapman sizga kattadan dedim, to'g'rimi? Shu gapni aytganman. Endi buni dedim, savol javob qanaqa bo'ladi? Allohga ham men o'zim bilmayman dedim. Lekin hamma so'rab gapingizni bo'ldim. Hoz bo'ldi, tushundik sizni. Hozir hamma so'rab qancha qarzi bularga? O'sha qayyom menda yozgan qarzi, sizdagi qarz. Siz onalarni qo'ying, yetimlardagini ayting bo'ldi. Yetimlardagini o'zidan og'i, baribir mana minus bilan chiqyapti. Yetimlarning o'zidan to'lagan bo'lsa, 5,5 million dori darmonga olingan, oxirgi olingan endi 3 million 300 keyin yana bo'lib turib, yo'l kira bo'lganman. Keyin 1 million 10 mingini o'zining ish haqidan
Diğer dağdanız hem 3 milyon olsa 8-10 milyon kazısı. Yetimler pulundan mı? Yetimler hakkından gidiyor yetimler pul. Kaçta onun kaç oldu? 8-10 milyon bunları. O buldu ya Musa Mingen. Onları kereyim aslında. Yetimlerde başka projekten başka. Başka bu nergiler yem var o nergiler yem. Nergi karızlar yem. Öz esnede bunlar kertesemez. Mesela asker babanı. 10 milyon karızı olsa 1-10 milyon kol yaptıkken holası. 8-10 milyon yazıyor musunuz? 1-10 milyon kolsa 10 milyon pul oladı ki. Bir matematikası var, lakin ben yakıştırdım ben. Yetimlerde pul öden, yetimlerde pul öden 8-10 milyon. Şimdi hazır, hareke, üzül. Şu buldu sizlerge derne vereyim ve kıber işgeleyelim mi? Yok, kıber versin. Opa, ben de de. Onun projektlerde muammayı var. Yetimlerdeki 8-10 milyon bizde boynumuz bu öttü. Şimdi biz, opa, kereymez biz. Harun var, kereyem, meyliyum. Biz, lakin, opa, bitten arsa da kare. Şunca peyit geçe, elhamdülillah, biz uzumuzdan kıpki gelmez. Ondan ki ne kılavuz? Bunlar özü bilerdi. Özü, kana kadar olmadı kılavuz, ne kılavuz, özü bilerdi bunlar. Şimdi 8-10 milyon diyor, beni boynum diye koyuramaz. Jelala, men o'shani qo'yib qo'yaman lekin mana bularni guvohligida. Mana men o'zim yonimda borim. Demak, bizni internetga nomlab, biz internetga chiqishimizdan maqsad bu bolalarda ehson so'rashmasidir. To'g'ri. Shu qarzni badalida bu bola Rossiyaga ketmoqchi bo'pti qo'yib. Yo'q. U o'zim qolaman degan maqsadda chaqirib shuni hal qilib bering dedi. Avvalo rahmat, kelganingizga shunchalik hurmat qilib kelsiz. Allah razı olsun sizden hem. Lekin adamlar ehsan için başlık kuru veriyor. Şundum. Bana sizler üyü kuru yapsalar ehsan için. Allah razı olsun. Yani buna kabul olup hani demedik ki abunatçılarınız oldu. Haa bu kitadigen derecedeki maksat. Mesela bizim maksatımız. Maksatımız şu insandı problemasını. Yani hareket edilen gelişim. Keçkun öz telefon kumakçıydı. Menge numaranı veriyordu bir yerde. Boşa telefon kumakçıydı. Yani koymazdan aldığım telefon kumakçıydım. Lekin haliga nimaga Anvarjonga telefon qilsam, jirkin bo'ldi telefonda. Men yomon ko'raman jirkingi odamni. Men hurmat qilsa hurmat qilaman. Yo'q. Telefon qilsam hozir qo'pol gapirib olsam, qo'pol bo'lganda keyin gapiraveradi. Qo'pol bo'lib ketsa muomalasi Anvarga o'xshab, keyin asabim buzilib qoladi dedim-da telefon qilmadi. Bo'lmasa, mana Alloh shohi telefon qilmoqchi. Yo'q, bu ham bir aytdim yana. Hali aytdim sizga. Allohning hikmati. Buni ham hech qanday emas. Lekin 8,5 million nimani projekt ishlatib, yetimlar uchun tushgan men aytganman sizga. Ammo bedarakka bo'lam, boshqaga bo'lami, yetimni nimasini boshqaga ishlatib. Lekin buni o'rnini qo'yamiz. Endi hozir yetimlar haqqi. Sizlar borib yashamoqchimisizlar u Bag'dodda yo yo'qmi? Endi xilofatchilik bo'lmaydi. Qori hech qachon xilofatchilik qilmaydi. Men shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqqanimdan qattiq afsusdaman. Ya unaqa dema. Bu Allohning ta'lim ilohisi. Chunki bu noshukurlik bo'ladi-ku. Ijtimoiy tarmoqqa chiqyapman. Har bir ijtimoiy tarmoqda shunchalik darajada yerga urilyapman. Men ham bitta xudoning bir bandasiman. Yo, to'xtang, jonim. Mana kommentariyani siz aytdingiz, mana kechasidan o'qib chiqdim dedingiz, tepangizda. O'chirib ulg'ayapti. U ham qo'rqmang, siz o'chirib ulg'imadingiz. Men ham. Siz ham yozdingiz. Har birsa yo'q. Men yozganim yo'q. Men yozmayman ham. Odam bilan tortishmayman. O'sha yoshgacha yig'lamaymiz. Shungacha ikkiga bo'linib qoldi. It meniki oyog'ini tishlasa onam rahmatli, otam rahmatli aytardi. Sen hech qachon hech oyog'ing borib ishlamagin. Itdan farqing sen inson bo'lib dunyoga kelganing degan. Itdan farqing shu, it seni oyog'ing tishlasa sen tishlama. Sen it emassan-ku, odamsan. U jonzot, hayvon, ongi past qilib yaratilgan degan. Men shuncha payt shunga yordam beryapman. Men ham qisman sizlar qilayotgan ishni qilyapman. Lekin eldan ayrim og'ziga egalik qilolmagan odamlardan. Yo'q, ona to'g'ri. Men gap eshityapman. Siz hech qanaqa gap eshitmaysiz. Men kecha ham aytdim, negativga parvo qilmang. Jonamning, mana shu yerda xato qilyapsiz. To'xtang. Kim boshida hali kelganingizni eslang-da. Nima degansiz? Uxlayapman shekilli, uyg'onib ketmay. Bu gaplaringiz sizda? Ha, esimda. Bizda agar yomonlik bo'lsa, aytavering, bunaqa xato qildingiz. Mana siz meni hayotimni bilasiz, deyapman. Qayta proyektda nima qilganman, masjidda qanaqa ish qilaman, uyda qanaqa ish qilaman, qanaqa ishlarim bor. Sizdan biz kelishganmiz. Bo'ldi, ba'zi bir odamlarga nima bo'lishi kerak, imom desa o'tiring, deb o'ylashi mumkin. Bir insonga ayb qilishdan, ayb axtarishdan oldin o'zidan ayb axtarib ko'rish kerak. Men nimaki qildimki, hamma narsa menga javobi nima bo'ldi degan holatda, bu nima bo'lyapti? Hamma yo'q chekiga oling, sizdan bo'lmoqating Jalolbek. Men bir ikkita yaxshi savolim bor, javob bersanglar, bu bolani gapini keyin gaplashib olar, chunki men o'zim ham soqotib ketdim, issiq bo'lganim va belim urib yubordi. Birinchidan, mana 8,5 million bo'ldi, bermaydi-da. Hech qanaqa qarz qolmadi. Men o'zim uni
Endi ikkinchi savolim. Siz borib yashaysizmi Bag'dodda yo yashamaysizmi? Men to'g'risi bormayman. Bo'pti, bormasiz. Xor aka, bu sinim kir mashina bilasizlar, anaqa kreditga olgandi ekan, shu olib olgandi ekan. Agar mumkin bo'lsa, agar ko'nglingizda nima bo'lsa, bitamta labo yo'l kirasiz o'zim beraman. Yo'q, yo'l kirasiz. Bitamta labo shuni yuklab olsangiz, yuz taqini olib kelsa, mayli qo'ying. Allah yolda ihsan. Özü ihsan kılıyken insansız mısınız? Beni hafa kılıyorsun. Yok hafa bu benim. Yok ben ağzım pulunu ben beraber deyişiz. Yok yol kiler yani biz beraberiz de yükümüz yöne doğrusuyuz. Yok yok siz. Köşkü şunu yaptı ben anakasını beraberiz mi? Toktan yok ben siz. Cavulan Bey bilirdi beni karakalı gündü. Yani Pinhanem diyen bilirdi, Aşkaram diyen bilirdi. Ve adamlar öyle gençlik ona kadar acemez bizde. Mesela şu elhamdülillah özümüzde tok, benim olan yetiydiğen, faqat beraydigan qilib qo'ygan Alloh taolo. Undan oldin ham YouTube'ga chiqmasdan oldin ham qiyurganmiz bu ishni. Mana o'zlari ham atrofdagilar qatorida qilsin Alloh. Lekin hozir arzimagan pulni mana men 8.5 da olvorganman, bo'ynimga olvoryapman. Birinchi oylik karta qo'yilmaydi. Tushmay turgan paytda o'zim ketmasin deymizda. Menga og'irlik tushmaydi opa. Xudoga shukr, meni bundan tashqari ehsonlarim ham bor. Voyibidan beradi ekan. Men uni ko'rsatish ham shart emas, ko'rsatib qo'yishim shart emas. Uydagilar ham bilmaydi kerak o'zi. Alloh oyog'i bilan yurib kelib, qo'li bilan belgidan yoqislardan uchratib qo'yarsan har bir farzandiga. Shuning uchun opam bu gapingiz noto'g'ri bo'ldi. Yo'q, endi men haligacha o'zimiz bayog'idan o'zi sizga nagruzka bo'ldi 8.5 million, yana ham 200 million kira bo'lmasin deyapsiz-da. Yozib qo'ygan 8.5 chunki men olib kelganman-da bag'da opa, to'xta. Berganim yo'q. Bular emas-da, bular javob beraman. Nosirjon ham emas, bag'am emas javob beraman. Jalon bey, mana eshityapsiz. Boshqa gapni keragi yo'q o'rtada. Mana hech qanaqa pul bermaysiz ekan, mana o'rtanglar ochildi, narsalaringizni jo'natib yuboradi, xudo xolasa bir-biringizga adovat qilmanglar. Insondan baribir manaqada insonmizda homsteymgan bandamiz. Aytdi-ku o'zi. 8.5 emas, 900 dollar mendan uka. Bo'ldi hozir, men hisobimni qildim, 900 dollarda mendan olib olasiz uka. Men boraman Bag'dodga. Xudo xolasa domla juda chiroyli gap gapirdi. Men rosa xursandman sizda. Umringiz uzoq, rizqingiz ulug' bo'lsin. Bolalaringizga bosh bo'ling aka. Bir tuldi, bir quldi duosi ijobat degan. Men ham yetim o'g'il tul xotinman. O'zi tushunasiz bu gapni qanaqaligini. Menda ota-onam bor, nayerim bor. Men yetim o'g'il tul xotinman. Meni onam aytadi, bir tuldi, bir quldi duosi ijobat deb. Alloh doimo kasbingizga baraka bersin. Men mendan o'tib qolgan bo'lsa, ming bor. Yo'q, unaqa demayman. Uzrim so'rab qo'yay, chunki jannatga kirish niyatim bor. Aytadi, kim birinchi uzr so'rasa, sas jannat degan joyi bor. Bizdan o'tgan bo'lsa uzr, Jonbek yana aytadi. Mana Alloh rozi bo'lsin. Men sizdan xafa emasman. Sizdan xafa emasman. Chunki men olib ketganman siz, yana aytyapti. Esingizda bo'lsa. Hozir sizga hech qanaqa muammoingiz qolmadi Jalon bey. Bu yoq hamma yoqda yetib qo'ydi. Narsalar jo'natib oladigan bo'ldi. Hech qanaqa davoy dostoningiz yo'q ha boshqa. Nosirbek, davoyim oldin ham bo'ldi. To'xtang, Nosirjon aka, men jinday esa nima bo'layapman? Jamolbekda nima qiling keyin uka? Bizda hech narsa qolmasa, endi koniga qattiq tegibdi masalangiz ham. Endi bu shuni har qanday odamda mana misol uchun bir ikki marta zaruriy majlisda yoki syomkalar ketimda bir marta men telefon qilsa olaman, haligi jon holi turgan bo'lsa bir marta telefon qilsam olaman. Lekin Jovlanbek telefonni qizillab qo'yishimga, SMS yozishimga qaramasdan to'xtamay telefon qilaveradi. Endi o'zingiz tushunasiz. Yo majlisda yoki syomkada bo'lishi mumkin. Syomkada bo'lsam ham olaman. Holatda olmayman, men gaplasha olmaydigan yoki xatim o'qilib turgan bo'ladi. Men gaplasha olmaydigan paytda ustiga ustun telefon qilaveradi. Endi har qanday odamning jahli chiqadi. O'shani sekin. O'shanda SMS bilan yozaman, jaylarim ham bor. Yani to'g'ri, jahl hammada ham bo'ladi, har xil odam bo'ladi. Yaxshilikni turib yomonlik ko'rsa har qanday odam ham bo'ladi. Mana shuncha efirda o'tirib bizning maqsadimiz faqat yaxshilik. To'xtang, ko'niga nima bo'lmasin. Endi bizlar o'tgan bo'lsa, men qarang, savob ishda yuribmizmi? Albatta. Yo, gunoh ishda yuribmizmi? Savob uchun yurgan. Savob uchun yurgan bo'lsa, bitta odam qalbini to'xtatinglar, hammalar gapinglar to'xtatinglar, erkaklar. Gapiringlar, yiza. Biz mashqizi deb bir qo'ygan narsa hamma yo'q. Yo'q. Yo'qlayman bebe. Men bolalarimga bo'lmadi. Infarkt bo'ldim. Yana qaytadim. Inaqa bo'lsam. Bolalarim ko'chada qoldi. Qo'llari bo'lmayam. Erga beha bu. U bo'lmasin. Yomon yo'lga kirib ketmasin. Siz hozir tushunyapsizmi? Men tushundim, men aytaman sizga. Qiynalyapti, deb. Men deyapti, qiz bola bo'lganda bolalarim deyapti. Yangi tegardi, yerdagi yashardi deyapti. Bolalarim o'g'il bola. Ashi qurgan uylar uzilmay anaqa. Masalan, qo'rqdim menda.
kurgan uyingizni olib qo'ymang mendan, bering menga. Men ashiga borib yashayman. Ashi menga boshpana bo'lsinki, bolalarim ko'chada qolmasin, deyapti. Opa, to'xtab turing opa. Shetiga bitta gap. Endi uzr. O'zingizdasiz anarkiz opa. Nega qara? Nega qara? Yaxshi eshitdim men. Meni bilasiz-a? Sizga haligi Dilorom opa bog'ladi uy deganlar. O'sha muammolarni endi indamay qo'yarak, nima bo'lganini. O'shanda nima deyilgan? Sizni nomingizga o'tkizish masalasini qo'yganmizmi yo'qmi? To'g'risini tan olib aytingiz. Yo'q, men aytganmanmi yo'qmi? Bo'ldi, o'sha gap. Bo'ldi, mana qiz cho'y pasport olyapsizlar ekan, Jalonbek uka. Shunday yoshlikmi men? Bu ayolda ham gapida jon bor, bolalaringiz gapida. Ertaga oro yo'lda qolmay, Xudo berdi bu narsani. Alloh berdi. Oson emas. Har bir bilan bandaga ham beravermaydi bunaqa ne'matni. Qo'ying, yashagisi bor ekan ashu uyda. Hamma yo'qinglar ashu uyda ekan. Qishlik qirollik kun pasportni olgandan keyin boringlar qor aka, Alloh tanigan odam hech qachon kina saqlamaydi. Na bu bola, na bu bola kina saqlamaydi. Xudo xolasa. Ular ham bizda shogird bo'lsa kina saqlaydi. Yana shularni yonda bilay. Bilay yura olasiz yana. Keting undan chiqib, telefonni ko'tarasiz. Bormoqchi. Telefon mana nomiga o'tkazib beradi. Sizning qanaqa zangor pasport O'zbekiston fuqaroligi olyapti. Qizishsa shayton tiliga har narsani olib keladi. G'azab opalarda ham bor, menda ham bor, bunda ham. Lekin biz payg'ambarimiz hadisida eng zo'r narsa inson jahl kelganda g'azab kelgan birdaniga qizishmaydigan odam deganlar. Biz hozir qizishqonlik qilsak, shu qizishqonlikda orqasidan chiqadi uni tala olgan so'zlari, boshqa narsalar ham haqoratlab tashlashadi. Shuning uchun menga qarayapsiz. Xato bo'pti, xato sizda ham bor. Bu tengqurligingiz ekan bular. Menga keldi, uyim qochib ketgan yo'q, o'lib qolganim yo'q, yo jannat eshigida bo'laman, yo bir joyda bo'laman. Borsangiz, misol uchun, o'sha bitta xato endi bundan bari. Xo'jayingiz aytayapman. Baribir mendan so'raydi-yu u, bilasiz-ku. Nimaga bir og'iz aytmaydi shunaqa? Nazar deyapti, men tushunmayapman. Uzr so'rang bo'ldi deyapti. Yo'q, uzr so'ramaydi. Hozir bitta jamlon, bitta narsani bilaysiz siz. Biz shuncha savob nimani nima uchun qilyapmiz, YouTube'larga chiqarib degan savol bor. Oshkora qilishdan maqsad o'z shariatda opa pinxona deganda, nima uchun desa, boshqalar odamlar qo'shilsin, sahobalardan ko'paysin, ehsonchilar ko'paysin, maqsadimiz odamlarga idxoli surur bag'ishlaydi desangiz, hozir bitta oilasiz aytgandek qalbini ranjitsa bizdan nima fa, undan ko'ra yig'ishtirib kanalni yopib jo'ngina o'zimizni ishimizni qilib, siz aytgandek masjidda qurilishni qilib, boshqalar qo'ldan kelgancha o'zimiz birovga aytmasdan tinxona qilib o'tirsak, to'ylarni o'tkazib. Yana bitta xarakterim bor, Rohatilla Mutavallini tanishsa, nimani madaniyat mutavallisi ukam bo'ladi, qadrdon insonim, halol bola, namozxona o'zingizlarga o'xshagan Qorakash bola Mutavalli madaniyat nimachida. Videolarimiz hozir o'chirib qo'ydi anovi Anvar akamiz, yorug'iganda ko'rardingiz. Endi mayli, opa. Yo'q, endi. Durmang, odam. Yo'q, yomonlik ravo ko'rmagan. Prostachi mana, hali anglashini boshlab, bunga tushunmovchilik bo'lyapti. Hozir endi kelishdik. Bu sinimiz borib Qoraka yashamoqchi. Hammalar gaplashinglar. Pasportini bersin, lekin pasporti nomiga o'tkazib nomiga o'tkazib bering, yashasin. Alloh rozi bo'lsin. Chunki bu uchun bergan. Mana yana aytaman, Jonanbekni oldi aytaman. Kim ehson qilgan bo'lsa, mana shu opa uchun. O'ziga ham aytganman men. Pasportingizga topshiringlar, 3-4 kunda chiqib qolsa olib. Lekin Jonanbek sizga aytdim uka, iloji bo'lsa ham narsani, o'sha rosa sezon payti edi, shu o'g'illarni olib kelaman desa, o'shalar kelganda yana ham ko'proq pul ishlaydi. Men jonim halay, shuni tan olasizmi? Yo, tan olaman. Yo, tan olasam men sizga jon kuydirgan bilasizmi yo'qmi? Tan olaman. Mana aytgan gapingiz tan olaman. Chunki meni oldimda yuraydidan, boshqa yuraydidan, qo'ldan kelgancha harakat qiling. Mana bitta birga turibmiz. Baribir begonalarni ham ishlatasizda baribir. Shukr. Behisob shukr, alhamdulillah, behisob shukr. Mana Sherzod aka qo'shib oldik safga, misol uchun. Menda ham ayb bor, sizda ham ayb bor, hammada bor. Men ertam boshida imom sifatida keldim dedim. Men o'zimni yechib tashladim mamda. Oddiy xolis sifatida keldim. Bo'ldi endi, nima gap? Gapirsalar gap. Qo'ymaylik, duo qiling. Amin. Parvardigorim, oqibatlarimizni qabul qil. Naqsadimiz parvardigorim mo'minlarning ittifoqchiligini ziyoda qilish. Ana shu mo'minlar ahilligini ziyoda qil. Butun dunyo mo'min musulmonlari tez fursatda mana ko'rding, o'zing guvohsan parvardigorim, 8 jannat eshigi hazilakam loyiha bo'lmadi. Butun dunyoda hamma insonlarning hissasi bo'lsin. Mana shunaqa obyektlar yurtimizda ko'p bo'lib, yetim bolalar, nogironlar, qiynalganlar, ko'yini o'ksiklar
vatansız qolmasin. Mana shularni qatorida mana nechidir yildan beri bemor bo'lib yotibdilar. Opamizni ham o'zining dardlariga shifo ber. Tanajonlarni sog' qilgin. Uchun farovon hayot kerak. Hayotlarni farovon qil. Jonombekni ham dastlarga o'zing baraka ato ila. Tanajonlarni sog' qil. Farzandlari bilan qo'sha qarz farzandlarga bosh bo'lib yurishlarini so'ray. Hajlarga, umralarga rizq nasibalarini qo'shgin. Ammalarimiz qayerda bo'lsa-da, faqat yaxshilik qilishligimizda Alloh nasib etgan. Obunachilarimizni ham ikki dunyoda aziz qilgan. Tez fursatlarda umra safarda birga bo'lishimizni Alloh nasib etgan. Bizga umr sarf qilishingiz bo'lsin. Rahmat. Ko'nglingizni ko'ring. Yo, meni ko'nglim og'ribotga. Yigitlarning nomidan biz ham Yo'q, kechirim so'ramang. Mendan kechirim so'ramang. Siz kechirim so'raydigan ish qilmadingiz. Yo'q, so'ramang. Bu bo'ladi-da, xato hamma. Men Xudoning bir bandasiman, siz ham Xudoning bir bandasiz. Jalolbek, adovatni orqaga ochish ham kerak-da. Har narsani oldinga ushlab tursangiz, unda hayot oldinga yurmaydi uka. Har narsani negativga qarayapsa, unga qarab o'tirsangiz, ashni kirib ketasiz. Uni ochish kerak orqaga. Tars-tars ketdi. Oldiga qara, inson oldiga qarab yuradi. Men 15 sahr bilan yuraman. To'g'risi gapda qor ekan. 15 sahr bilan yuraman. Mana oyog'im cho'z o'tirganim sababli ham tizza menda og'riydi. Yaramaydi uzoqqa. Lekin men ham o'zim uchun kurashyapman. Jonombek kelishining sababini ham bilgandirsiz, ha? Bu opamdan ikkalamizni o'rtamizda bu ham yaxshilik sari, biz ham. Hamma hech kim o'ynaganini chiqmaydi-da, misol uchun. O'shaning uchun bag'di ham so'kib tashlashdi. Men juda ko'nim g'ab boshqacha. Men sabab shuncha odam so'kilsa, bu gunoh menga bo'ladi-da. Shu sabab etga kelishimizdan maqsad qo'rqish uchun deyishi mungkin ba'zi. Yo'q, ba'zi bir obunachilar. Yo'q, boshqalar ana nima qildi yo, nimaga keladi? O'zing imom odam bo'lsa deyishi mungkin-da, men aytmoqchimanki, bu yerda Allohning roziligi va atasimu bihablillahi jami'a degan oyatda ihyo qildik. Ya'ni hammalar Allohning arqonini mahkam ushlanglar. Firqalarga bo'linmanglar dedi Alloh taolo. Shuning uchun o'zi musulmonlar shunday ham firqalarga bo'linib ketyapmiz. Azizlar, ahl bo'laylik, ittifoq bo'laylik. Nimaga? Dunyoni bir chetida bitta nasoro bo'lsa, qiynalib qolsa, hamma qo'llaydi. Agar birortasini boshiga mushkul tushsa, hammasi yotib oladi. Mana yahud millatida ham shunaqa. Nimaga biz musulmon haq dinni bo'la turib, biz boshqa dinlarni kamsitmoqchi emasmiz. Musulmon bo'la turib, bir-birimizni nimaga oyog'imiz cholamiz, azizlar. Shuning uchun negativ yozmaylik, faqat yaxshilik sari. Hammamiz haqqiga duo qilish. Mu'min odamning eng katta quroli duo. Agar bitta odam yomonlik qilyapti turgan bo'lsa, haqqiga duo qilmasangiz xiyonat qilgan bo'lasiz. Da'vat qiling. Qo'lingizdan kelmayaptimi? Uni haqqiga bir duo qilib qo'ying. Bo'ldi, kifoya qildi. Duoibad bizda yo'q azizlar. Yana aytaman. Duoibad qilish, yomon duo qilish yoki nima desak bo'ladi? Kamsitishlik, haqorat qilib yo g'ibat qilish va ig'vo qilish bizda dinimizda begona narsa. Hammamiz Allohning aziz bandalari. Shuning uchun azizligimizcha qolinglar. Azizlar, bizni to'yga aytinglar, yo bir xursandchilikka aytinglar. Hech qachon janoza bo'lmasa, shu to'ylaringda xizmatda bo'ling, boshqa gap yo'q. Hammalaring omon bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Sog' bo'ling. Bizdan xafagarchilik yo'qmi, Nargiz opa? Bir-birlariga adovat qilmang. Qorakani gap so'zidan o'sha men bildim. Davra, nima, Ravna Dushning insonligini men ko'rishdim. Yo'q, unda demay, opa. Bir yo'q, to'g'ri gapni men sezdim, shunaqa yo'q. Yo'q, o'zim bilmayman, yo'lda kelyapti aytganman. Ravna Dushning insonligingiz ko'rib turibdi. Agar Anvar aka ham, Anvarjon ham ular ham kelganda shu g'alaba bo'lmar edi. Muhtaram aziz aka ukalar, opa singillar, afsonaviy bo'lgan Andijon viloyatidamiz azizlar, Shahroxon, hunarmandlar, savdogarlar, qorilar vatani. Alloh rozi bo'lsin, mana Markaz TV bosh adminlari Muhammad Rasul birodarimiz bilan birga o'tiribmiz. Bu kishiga ham siz azizlarning ijozatlaringizni alohida bir minnatdorchilik bildirib qo'ymoqchiman. Chunki juda ham bir og'ir paytda mana o'zimiz ham talaba bo'lib Nosirjonlar Qoraqalpog'iston Respublikasida yurgani bir og'iz gapimizga yo'q demasdan blogger sifatida chiqib, ana alohida obunachilardan 3200 rublda alohida o'sha xonadon uchun ehson qilib berdilar. Avvalambor sizga va obunachilaringizga juda ham katta tashakkur aytamiz. Alloh rozi bo'lsin. Doim duodamiz, ishlaringizga omad tilaymiz. Rahmat, hurmatli obunachilar, hammalarga assalomu alaykum. Bugun mana va nihoyat bir necha oylardan beri domlamiz vaqt bo'lmayotgandi. To'g'risi, domlamiz bilan mana ko'rishga Alloh shu kunga nasib qilgan ekan. Ko'rishdik. Xudoga shukr, mana Sohibjon domlamiz hamda Iqrovuz jamoasi Sheral aka, Nosirjonlar bilan bugun Shahrixonda ko'rish nasib qilgan ekan, ko'rishdik. Domlamizga esingizda bo'lsa, haligi to'rt oyoqli insonlar xonadoniga uy qurilayotgandi, domlamiz olib berdi. Ha, shu loyiha bo'yicha o'zingizlar videolarni ham ko'rdinglar. 3200 rubl bizning kanalimiz obunachilaridan yig'ilgan edi. Shuni mana o'zlarining kartalariga tashlab berdik.
Endi bu yerda maqsad domlamiz bilan bir ko'rishish, domlamiz bilan mana bir necha soat davomida ham suhbat bo'ldik. Domlamiz bugun mana jamoasi bilan Shahrixonda bizga mehmon bo'lib turibdi. Biz ham domlamizning muxlisimiz. To'g'risi hozir bunaqa domlalar kam. Domlamiz endi o'zimiz alohida mehrimiz bo'lganligi uchun domlamiz bilan ko'rishib, mana ancha ham suhbat bo'ldik. Domlani qimmatli vaqtlarida ajratib bizga yaxshi bir nasihatlar qildi domla, bir yo'l-yo'riqlar ko'rsatdi. Domladan so'raydigan narsalarimizni so'rab oldik. Xudo xolasa birga o'zaro keyinchalik hamkorlikni ham davom ettiramiz siz azizlar bilan birgalikda. Albatta sizlar qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Shu jumladan iltimos qilib qolaman. Bizni ko'rayotganlar ichida agar shu kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, podpisatsiya qilib obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki yaxshi insonni doim qo'llab-quvvatlash kerak. Domla mana biz ko'ryapmiz, har xil gaplar chiqyapti, endi o'rtada fitnalar chiqyapti. Hali ortiqcha gaplar bo'lyapti. Shuning uchun ba'zi bir shu blogerlardan iltimos qilaman, bir-biringizga tosh otishdan oldin borib holatni oldin aniqlab o'rganinglar. Bir shu blogerlarda yo bir domlalarda o'zidan so'ranglar. Bu nima bo'lgan aslida? Ya'ni ikkita tomonni eshitishni o'rgansanglar, o'zingizlarga foyda, ertaga uyarib qolmaysizlar. Rahmat Muhammad Rasul aka, Alloh rozi bo'lsin. Endi bir qalblar erib turibdi. Sham Andijonda mehmon bo'lib turibmiz. Nima bo'lsa ham musofirimiz. O'shancha mana namozlarda ham qasr qilib o'qiyamiz. Allohning katta lutfi bizga 4 rakat namozi 2 rakatga tushgan. Shuning uchun musofirlar duosi ijobat deydi. Qalblar eriganda bitta duo qilsak. Amin. Bismillahirrohmanirrohim ya robbal alamin. Ulug' kechalarda, fazilatli daqiqalarda mana shunday musofir bandalaring, yani seni erkatoy bandalaring bo'lar ekan. Mana shu maqomga biz ojizlarni ham nasib etding, o'zingga cheksiz hamdlarimiz bo'lsin. Avvalambor mana bu Andijon viloyatida istiqomat qilyap turgan barcha aka-uka, opa-singillarimizni mana shu go'zal diyordan hozirgi kunda safarda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz hamma-hammalarni doim salomat qiling. Xususan mana yaxshilik sari xalqimiz ichida o'z hurmat, ehtiromlariga ega bo'lgan bu birodarimiz Muhammad Rasul birodarimizni ham tanajonlarni sog' qil, salomat qil. Vujudlarga sabab bo'lganlarni ham tanajonlarni salomat qil. Oila a'zolarini baxtli, saodatli hayotlar nasib et. Obunachilarni ham maslak bo'lib, ham ittifoq bo'lib uzoq yillar birgalikda sahovat ishlarida, go'zal ishlarida xalqimizni manfaatiga xizmat qilishliklarda Alloh kuch-quvvatlarini ziyoda qilib ehson qilgan obunachilarimizni xayrixoh bo'lib turganlarni ham ikki dunyoda aziz va mukarram qil. Hammalarni dillarida go'zal niyatlari bor. Hamma niyatlardan o'zing xabardorsan. So'raganlardan ham ko'ra ziyodaroq holatini o'zing yetkazdirgan farzand talabdagilarga farzand ber. Hovli joy talabida turganlarga shinam hovlilarni ato ila. O'g'il qizlarni o'qityap turganlarga ilmi ladun ilmi robboniylar ato ila. Kelajak avlodlarimiz ma'naviyatli, ma'rifatli, dini diyonatli, iymon e'tiqodli farzandlardan bo'lib kamol topishligini Alloh o'zing nasib et. Va sallallohu alayhi va alihi Muhammad va ala alihi va ashabi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin. Domla, to'g'risi endi hozir obunachilar ham sezayotgan bo'lsa kerak, men hech qanaqa bir rahbarlarni, bir katta-katta odamlarni oldida hayajonlanmayman. Lekin bitta odati bor, shu domlalarni oldida hayajonlanaman. Baribir sizlarda savlatinglar bor, ilmiylar bor, baribir savlatinglar bosadi bizni. Rozi bo'lsin. Shuning uchun yaxshi yomon noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsa uzr so'rayman, xafa bo'lmaysizlar. Endi bilasizlar, efirda tinmay gapiraveraman 3 soat, 4 soatlab, lekin domlani oldida baribir jindiy odob saqlashimiz kerak. Rahmat. Domla, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Bosib kelgan qadamingizga rozi bo'lasizlar. Xudo xolasa birgalikda hamkorlikda bizni maqsadimiz shu xalqqa chiroyli xizmat qilish, bir muhtojmand oilalarga bizga bir Alloh sabab chiqilib shu imkoniyatlarni yaratib bersa, shularga bir yordam berish. Chunki u insonlar ham bizga nima deydi, ming xil xayolda, ming xil o'yda murojaat qilsammikan, qilmasammikan deb ikkilanib murojaat qiladida yurayapti. To'g'ri. Shunaqangi bir yaxshi ishlarga Alloh hammamizni qodir qilsin. Siz aziz obunachilar bilan birgalikda yaxshi bir ehson loyihalarini qilib, yaxshi bir kambag'al insonlarga o'rni deymiz-ku, biz o'zimizni tilda aytib beramiz. Rasa o'rni ekan deymiz-ku. To'g'ri, to'g'ri. Ashqaqangi xonadonlarga, ashqaqangi qiynalgan oilalarga birgalikda hammamiz yordam berishdi. Allohning o'zi nasib qilsin. Yana bir marta aytaman, kanalga obuna bo'lib, domlamizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Mana azizlar, Qoraqalpog'istondagi proyekt loyihani ham juda chiroyli tarzda topshirib keldik. Albatta, ustozimiz shu yerda o'qishda bo'lganligi uchun yetib borisha olmadi, hamda yog'ingarchilik va yo'li manzil olis bo'lgani uchun yetib borisha olmadi. Lekin bizda Qoraqalpog'istonda proyektga mana juda
ko'plab ehsonlar tushdi va boshqa bizni Qoraqalpog'iston Respublikasida mana Rustamjon bobomizning do'stlari juda yaxshi qarshi olishdi. Rustamjon hoji bobomiz, Olimjon hoji bobomiz, Kandar bobomiz va mana Sobirjon bobolarimiz juda yaxshi bizni mehmon qilishi va boshqa do'stlari ham juda yaxshi bizni o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasida o'zimizni yurtda yurgandek olib yurishdi. Alloh rozi bo'lsin. Ular ham va mana shu bizni kanalni ko'rishib mana shu ehsonlarni tashlashib o'sha uch xonali uyni sotib olishlikka hamda jihozlashlikka mana Artel kompaniyasi Sag gilamlari, Xiva gilamlari va juda ko'plab obunachilarimiz tomonidan ehsonlar bo'ldi. Albatta buni o'tkazishga ham hattoki kartalarimizga pullar tashlashib berishdi. Juda ko'pchilik duo so'rashgan edi. Mana juda fursati bo'ldi ustozimizdan mana hozirda o'shalarga duo olishlikni. Alohida Rustamjon bobomiz nevaralarga duo olishlikni niyat qilgan edi undan. Tashqari juda ko'pchilik obunachilar sizni o'sha finalda kutishgan edi. Mana ma'lum sabablarga qaraganda e'tibor olmay qoldingiz. Afsuski o'sha kuni imtihon bo'ldi, shanba kuni kechgacha, ertasi kuni qolib ketdik. 5 soat ichida borishni iloji yo'q ekan. O'shanaqangi. Juda uzoq ekan. Manzil ham juda olis bo'ldi. Endi mana shu bizni o'sha Qoraqalpog'istondagi proyektga alohida o'zingiz Isroil duolarini qilib bersangiz, duoni mana mana shu yerda olsak. Aka, juda ko'pchilik ko'rishib turibdi-da, mana domla kelmadi deb juda ko'pchilik haqiqatan ham o'rningiz bilindi. Endi finalda o'zi ko'rdingiz, qana o'tib olgan. Juda hayajon bilan ko'rdim men. Albatta. Juda hayajon bilan finalga endi o'shatda sizni o'rningiz ancha bilindi, to'g'risi mana duo so'raganlarga o'z alohida chiroyli duo qilib bersangiz. Eng qiziqqanim mana shu joyda juda ham xursand bo'lganim, eng yomon ko'rganim biz endi yoshligida o'qiganmiz bu masalalarda, yoshligimizda alhamdulillah balog'atga yetmasdan shu diniy yo'nalishga kirganmiz, maktabda ham yaxshi o'qiganmiz. Men aytmoqchimanki, bizda eng yomon odat bo'lib qolgan narsa hudud ajratish bor edi. Mana misol uchun Qo'qon oddiy biz viloyat Farg'ona viloyatida bo'lsak, Qo'qon zona, Farg'ona zona shuni juda yomon ko'rardik. Keyin bag'da hali boshqa-boshqa viloyat yoki boshqa respublika mana Qoraqalpog'iston alohida boshqa millat degan nimalar bo'lardi. Biz mana shularni alhamdulillah Allohga beadad hamdlar bo'lsin. Bu narsani biz sezmadik ham, hatto hammamiz birlashdik-da. Kerak bo'lsa butun dunyo mana qaytdan bo'lsa ham qo'ldan kelgancha hech bo'lmaganda like bosish ham bitta nima yo'q, ehson deyiladi. Chunki u ham boshqalarga tarqatishga xizmat qilgan bo'ladi. Ehson qilganlik yetib borishga sabab bo'ladi. Keyin men ko'p aytaman, o'sha Ibrohim alayhissalom yoqilayapti turganlarida kalta kessak puflagan. Nima bitta bir tomchi bulbul suv tashlagan. Bu joyda nimani hal qiladi desa, yo bu yerda hech narsa hal bo'lmaydi. Shuncha katta gulxonni bir tomchi suv o'chirmaydi. Bulbul kim tomonda, qaldirg'och kim tomonda ekanligini bildirdi xolos. Kaltak esa kimga dushman ekanligini bildirdi xolos. Xuddi shuningdek, mana shu azizlarimiz ko'plari bilib turibmiz, xijolat bo'lganlar bo'lganda tashlar. Lekin mana shuni o'zi qo'llab-quvvatlashi, like bosishligi, kommentariy yozishligi, ozgina bo'lsa-da duoda, hech bo'lmasa g'oyibona xayrixoh bo'lib turishligini o'zi inshaalloh safimiz bitta ekanligi ishora qiladi. Juda ham xursandmiz to'g'risi. Bu aytishligimiz mumkin 8 jannat eshigidagi finalida shunday charchoqlar chiqib ketgan bo'lsa, biz qatnashmasak-da o'sha Qoraqalpog'istondagi diyordagi final biz uchun olam shumul, nima desak bo'lar, xotiramizda to'yimiz xotiramizda qolmasa ham bu biz uchun undan ham ziyoda bo'ldi desak xato bo'lmasa kerak. Juda xursand bo'lib ketdik. Alloh rozi bo'lsin. Bo'lmasa bir duo qilaylik yana bir marta. Ya Robbal alamin. Qoraqalpog'iston eli uchun, uch aka ukalarimiz uchun, uch qahramonlar uchun xizmat qilgan, ehson qilgan mana Rustamjon bobom, Nosirjon ukamiz, blogerlarimiz kimiki hissa qo'shgan bo'lsa, hammalarini bizda xotiramiz pand bersa-da sen hammasini bilasan. Niyatlaridan ham xabardorsan, Parvardigor dillardagi niyatlarga yetkizdir. Nabiralarga baxt so'raganlarga, ilm so'raganlarga ilm ber, baxtli tolilarni yuqori qil. Ikki dunyoda o'zing aziz qil, oxiratda ham darajatlarni yuqori qil. Hammamizda eng katta orzuyimiz seni rozi qilish va jannatingga qoim bo'lish va Habibingni shafoatlarga loyiq topilish. Mana shu go'zal niyatlarimizga o'zing hammalarimizni yetkizdirgin. Bitta safda qilding. Jannatingda ham hammamiz bir-birimizni jannat bilan muborakbod etishligimizni Alloh nasib etgin. Bir rahmatingiz. Alloh. Domla xola siz aytib o'tganingizdek, men ham juda yomon ko'raman. Millat ajratadigan odamni, irq ajratadigan, boy, kambag'al ajratadigan odamni.
yoki bir yurt ajratadigan odamni yomon ko'raman. To'g'ri, to'g'ri. Mana o'zingiz juda yaxshi bilasiz, biz musulmonlarimiz, ummati Rasulullohimiz, millatimiz, irqimiz, ijtimoiy kelib chiqishimizdan, umma qaysi yurtni fuqaroligimizdan qat'i nazar hammamiz bir-birimizga aka-uka, opa-singil bir jigarlarimiz. To'g'ri. Men ana shuning uchun bu narsani juda qoralayman, obunachilarim ham biladi, juda yomon ko'raman bu narsani. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu millat ajratgan sen Tojikistonliysan, men Qirg'izistonliman, men O'zbekistonliman, men Qozog'istonliman yoki boshqa-boshqa degan odamlar yoqtirmayman. Shuni amali nima deb o'ylaysiz? Mana shu mana millat ajratyapti. Shariat bo'yicha 7 ta 8 ta uslub bor. Muboh, halol, harom, makruh degan nima deb o'ylaysiz shu masalan? Endi biz sizlarga ilmli odam emasmiz biz. Biz to'g'risi domla men Qur'on o'qiganman, lekin ilm o'qimaganman. Lekin mana shu hozirgi aytganlarimiz shariat bo'yicha harom bo'ladi. Çünkü Kur'an'da ayet vardı. Bir millet bitti kavm bitti kavmda üstten külmesin. La teskhar kavmun bi kavmin. Allah bana şu iman keltirgenlerge etken siler bir kavm bir kavmda üstünden mazah kımayın. Maskara. O hazır maskara da sen o milletsen sen bu milletsen peske vuruş yerge vuruş. Bana şu şeriatta haram. Hemeniz bitti millet. Rasulullah Aleyhisselam'ın milletlerimiz şunun için rengi siz etkendi, katta yaşayışlıgı, Afrika'da yaşaydı mı, Amerika'da yaşaydı mı, biz için eke. Eğer ayol kişi olsa ya ki opa ya ki singil. Hamayazı biz için vacip bulat, şanı biz için vacip bulat. Ama o diye, assalamu aleykum diyemiz. O diye yine düşündürük. Nime de gene dese, sizge tınçlik dileymen de gene de koyuk olar. Yok, bunun ıstılahı cüde güzel. Biz vade veriyemiz. Qasam ichilyapti bu joyda. Mana sizni ko'rdim, assalomu alaykum dedim. Bu degani, ey Muhammad Rasul birodar, siz musulmonsiz, iymoniy haqqingiz bor. Menda haqqim shuki, sizni molingiz, sizni obro'yingiz, sizni ahli ayol farzandlaringiz hammasi men uchun harom. Xiyonat qilishligim, sizga tajovuz qilishligim, sizni xafa qilishligim, sizni izza qilishligim harom deyilyapti, siz ham aytyapsizki, va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Xuddi shuningdek qora aka, sizni ham o'zingizni obro'yingiz, nimangiz mendan omondasiz, bemalol pulingizni tushirib qo'ysangiz, men olamanda sizga olib borib beraman. Olib ishlatib olmayman degan ma'noda ishlatiladi. Ma'nosi keng. Ma'nosi juda ham keng, lekin ba'zilarimiz unutib qo'yamiz. Azizlar, haqiqat bizda hozir musulmon diyorini eng katta tanazzulga uchratib turgan narsasi bizda rivojlanish bo'lmayapti, parokandalik bo'lyapti. Hozir ba'zi bir boshqa din vakillari osmonlarda zabt qilyotibdi. Internet tizimlarida to'xtovsiz izlanyapti. Qanday qilib bo'lsa ham o'zini dinini himoya qilish uchun, o'zini millatini himoya qilish uchun bosh qotirganda bizde musulmonlar yonidagi birodarimizni xafa qilyapmiz, mahzun qilyapmiz, qalbini ranjityapmiz, birgalashdi o'rniga tafriqaga tushib ketyapmiz. Biz ahl bo'lmasakamiz Robbimiz bizdan rozi bo'lmaydi. Bizni eng yo'qotib turgan narsamiz oqibat yo'qolib ketdi. Pul ko'p. Mana ota-bobolarimiz 100 yil avval ham yashab o'tdi. Zog'ora noniga uniga non yedi, arpa uniga non yedi, lekin oqibat yo'qotmadi. Hasharlar u biz bitta ketmoqmi ham ular farzand boqib, 10lab, 15talab farzandlarimiz hozir bizda 2ta, 3ta, 4ta va hokazo. Lekin topishimiz ularga ko'ra 100 barobar ko'p, lekin barokat degan narsa, xotirjamlik degan narsa bizni tark etib qo'ydi. Aka kerak bo'lsa ukasiga ishonmayapti, qarz beray, bor puldi yo'q deyapti. Oldingina unaqa bo'lmagan. Holidan xabar olgan, qiynalganlar, yetim xona bizni tariximizda bo'lmagan aka. Mana O'zbekiston tarixida yetim xona ota-onalar qariyalar uyi degan narsa bo'lmagan. Keyin-keyin paydo bo'ldi bu narsalar. To'qinchilik kuchaygan sari bunaqa narsalar paydo, tirik yetimlar paydo bo'ldi. Bu uvoli tutib ketadi azizlar. Mana juda ko'p murojaat keladi-da bizga. Shu murojaat o'rganilganda yetim deydi. Qanaqasiga yetim desa, dadasi qaramaydi. U yetimga kirmaydi. Dadasi vafot etsa keyin kiradi. Balog'atga yetmasa keyin kiradi. Nimaga desa, bir joyda insult bo'lib yotsa ham, uni bo'ynida nafaqasi bor. Xudo shundan so'raydi. Ajrab ketgan taqdirda ham bolasi voyaga yetguncha o'zini nonini topib yeguncha majbur. Mana qonunda ham bor, aliment deb qo'yamiz. Shariatdan chiqqan o'zi aslida. Ota majbur boqishga. Shuning uchun mana shularni unutib qo'ymaylik azizlar, ahl bo'laylik, ittifoq bo'laylik, bir-birimizga Alloh roziligi uchun harakat qilsak, Robbimiz bizga mehribon. Bizning eng katta armonimiz Rasulullohni sallallohu alayhi vasallamni saodat zamonlarda yasholmadik. U kishini tishlari to'kildi, muborak jasadlardan qon oqdi, mushriklar mazhara qildi.
Mana bu paytda biz o kishining yonida turolmadik. Yig'lab, dod deb yig'lagan paytlarda biz yonlarida turolmadik. Xursand bo'lib biz ummatlar uchun xursand bo'ldilar, jannatni basholatini berdilar. Biz yonlarda xursandchiliklarga sherik bo'lolmadik. Mana salkan 1,5 ming yil avval yashab o'tdilar. Endi ko'rmaganimiz biz uchun armon. Taqvodor bo'lsak tushimizda ko'rishimiz mumkin. Shu dunyoda ko'rmagan payg'ambarimiz alayhisalomni oxiratda ham ko'rolmay qolish biz uchun juda katta armonga aylanib ketadi. Buni imkoni bo'lmaydi. Shuning uchun azizlar, Rasululloh yaxshi ko'rgan narsa nima desa oqibat. Bir-birimizga mehr, oqibat. Mana topilmalar kerak bo'lsa, mo'minni cho'ntagini aldab pulini olish haqida tursin. Ko'chada noma'lum bo'lgan mablag'ni ishlatib yuboralmaymiz-da shu darajada. Omonatni 6 oy e'lon qilsin dedi, boshqa dedi. Buni tagida juda katta hikmatlar yotibdi. Shuning uchun kelinglar azizlar, safga qo'shilaylik, qo'lda qo'lga beraylik. Musulmon bo'lganimiz uchun bir-birimizga yordam, nafaqat musulmon diyoriga. G'ayri dinlar ham biz sababdan ko'rsin islomning qanaqa go'zalligini. Ha deb yomon otliq qilavermaylik. Ayib bizda, ayib islomimizda emas. Shuning uchun ba'zi birlar musulmonman degani ham xijolat bo'lyapti. Biz shunday go'zal bo'lgan Rasululloh qilich bilan dinga kirgizmadilar. Payg'ambarimiz alayhissalom odob bilan, axloq bilan, o'ta vazminlik bilan, lekin kuchlari o'ta quvvatli edilar. Eng zo'r yigitdan 20 tasini indamasdan yiqitadigan darajada quvvat Alloh bergan. Lekin bu kishi bunaqa quvvatni faqirlarni tahqirlash uchun, boshqa din vakillarini kamsitish uchun ishlatmadilar. Ular odoblardan uyalib dinni qabul qildilar-da. Bizda aksi bo'lyapti. Bizda husni xuluqimiz chiroyli bo'lmaganligi uchun, qo'pol bo'lganligi uchun, shu namoz o'qigandan, namozxoning shu bo'lsa, qoning shu bo'lsa, hojing shu bo'lsa, duo etadigan darajada bo'lyapmiz-da. Hammamizda sha'nimiz bir-birimizga omonat. Azizlar, xudo xolasa, o'ylaymizki, mana borgan sari ahilligimiz, ittifoqchiligimiz ziyoda bo'lib boryapti. Obunachilarimiz, azizlar, birlashaylik. Mana kanalimizda mehmon bo'lib turganlarda ba'zi birlar tushunmasdan sal qo'polroq gap bo'lsa, kechirib qo'yaylik Alloh uchun. Ular hali sekin-sekin tushunishadi. Shuning uchun qo'pol bo'lmaylik. Mehmon doim siylanadi. Bizni sahifamizda mehmon bo'lib turganlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Shunday o'tirishlarimiz shu joyda bo'ldi, g'oyibona bo'ldi. Jannatda birga bo'lishligimizni Allohdan so'raymiz. Rahmat domla, chiroyli gaplarda gapirdingiz. Haqiqatan ham jigarchiligimiz yo'qolmasin. Bu dunyo hammamiz uchun bir omonat sinov xolos. Balki bugun kimimizdir safimizdan xato bo'lib, abadiy dunyoga o'tib ketamiz. Bu dunyo shunchaki biz uchun berilgan imtihon vaqti xolos. Shuni esdan chiqarmaylik. Shuning uchun bir-birimiz dilimizni og'ritmaylik. Yaxshilik qilish qo'limizdan kelmasa, yomonlik ham qilmaylik, fisq-fasod kavlamaylik bir-birimizga nisbatan. Bilmagan, tanimagan insonimiz haqimizda bir fikr bildirishdan oldin hech yo'q. Imkon qadar ash odam bilan ikki og'iz suhbatlashib, bir tanish harakatini qilaylik. Endi domla bir chiroyli duo qilsiz. Parvardigor ona, mana sizni ham tanijonlaringizni Allohim salomat qilsin. Avvalom bor. Mana shuncha bir didorlashtirdik, sog'inchlarimiz mana anchagina bir-birimizdan manfaat oldik. Mana shu ilmlarimizdan, olgan tajribalarimizdan faqat dinimizni ravnaqi uchun ishlatishligimizni Alloh o'zing nasib etgin. Hammalarimizni bir-birimizga bo'ladigan muhabbatimizni ziyoda qil. Nimaga amal qilsang, seni shariating uchun qilishligimizni Alloh nasib etgin. G'arib bu g'urobo, beva bechoralarni xizmatini qilib, ularni duolarini olishlik baxtini hammamizga o'zing nasib et. Chunki Habibing aytganlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Insonlarda eng yaxshisi insonlar uchun manfaat ko'p deganigani dedilar. Bizni mana shu projektlarimizni, yaxshiliklarimizni oxiri qilib qo'yma. So'nggi nafasimizgacha mo'min musulmonlarni xizmatini qilishlikda Alloh bardavom va barqaror bo'lishligimizni nasib etgin va rahmat qilsin. Alloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar.